ayol, ona. Yok o'sha boshqalar. Yashash uchun. Biz bormiz. Kelajagimiz faqat o'zimizga bog'liq. Biz ana shu tor xalqa ichida o'ralashib qolganmiz. Va uni boshqa kimdir uzib tashlashini kutamiz. Hammamiz hushyorlik bilan harakat qilishimiz kerak. O'zbekiston vatandoshlarimizning har biri hayoti biz uchun juda ham muhim. Men ishonaman, sizlar bu vazifani bajarasizlar, hammangizga omad. Opa singillarim, o'zingiz bu mas'uliyatdan chetga o'zingizni tortmang. Farzandlaringiz kelajagi uchun.